Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Akademik harakatchilik dasturi tanlovining 2026-yil 2-chorak uchun loyihalar qabuli boshlandi. Siz unda akademik harakatchilik dasturi yosh olimlar ilmiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash qaratilgan bo'lib, loyihalarni amalga oshirish bilan bog'liq barcha xarajatlar davlat tomonidan to'liq qoplab beriladi. Buning o'zgarish shartlari bor. Dasturda ishtirok etish uchun eng birinchi o'rinda siz 40 yoshgacha bo'lishingiz kerak. Bitta loyihada bir kishi ishtirok eta oladi va maksimal summa 200 barobarni tashkil etadi, ya'ni 82.400.000 so'm. Loyihaning davomiyligi 1 oydan 6 oygacha bo'ladi. 2026-yil 4-iyul kuniga qadar qabul qilinadi. akademilmiy.uz elektron platformasi orqali topshirasiz. Bu yerda bitta narsani hisobga olishni so'rayman. Hech qaysi narsani sotib olaman deb kiritmang. Agar sotib olish uchun emas, bu boshqa tashkilotlardan bepul laboratoriyasidan foydalanish maqsadida o'tkazilayotgan dastur. Agarda kimdadir shu akademik harakatchilik dasturida ishtirok etish haqida savollar tug'ilsa, bemalol bizga bog'lanishingiz mumkin.